Turkmaniston elchixonasi Bermuhammedovning o'limi haqidagi xabarlarni rad etdi. Turkmanistonning Rossiyadagi elchixonasi vakillari mamlakat prezidenti Gurbanuli Bermuhammedovning o'limi haqida tarqalgan xabarlarni rad etdi. Bu haqda ta'sisining agentligi turkmanlarning Moskvadagi diplomatik missiyasi xodimiga asoslangan holda xabar tarqatdi. Internetda tarqalgan xabarlar mutlaqo yolg'on degan manba. Interfax manbasi ham bu ma'lumotni tasdiqlamagan. Bu axborot emas, soxta axborot. Bu haqiqatga to'g'ri kelmaydi degan elchixona xodimi. Shuningdek, Turkmanistonning Qirg'izistondagi elchixonasi ham prezident o'limi to'g'risidagi xabarlarni rad etgan. Qirg'iziston TIV ham bu ma'lumotni yolg'on xabar deb atagan. 20-21 iyul kunlari qator nashrlarda 5 iyuldan buyon omma qarshisida ko'rinish bermayotgan Turkmaniston prezidenti Gurbanuli Bermuhammedovning 62 yoshida vafot etgani to'g'risida xabar tarqaldi. Shuningdek, uning g'oyib bo'lishi, Germaniyada davolayotgan onasi Og'ulabat Bermuhammedovaning ahvoli og'irlashgani bilan bog'landi. Gurbanuli Bermuhammedov 1957 yilda Ashxobodda tug'ilgan. U 2006 yil dekabrida Saparmurod Niyozov Turkmanboshi vafot etgan hokimiyatga kelgan. 2007 yil 14 fevralida Turkmaniston prezidentiga aylangan. U 2007 yilgi saylovlarda 97% ovoz olib, 3-chi muddatga qayta saylangandi. Bu saylovdan oldin esa mamlakat konstitutsiyasiga o'zgartirish kiritilib, prezidentlik muddati 5 yildan 7 yilgacha uzaytirilgandi.